O'zini sevuvchi ayollar bormi gruppada? Unda bu набор aynan siz uchun. Bu парфюмерный гель для душа, ochib hidlab ko'rdim. O'ta zo'r ekan. Новинка, shu katalogdan yangi bo'lib chiqdi. Men o'tgan katalogdan заказ bergan edim. VIPlar oldindan заказ qila oladi новинка larni. Shuning uchun проба ga заказ qilgan edim. Endi tinmay shu гель для душа dan sotaman и o'zim ham ishlataman. O'tayam hid zo'r ekan. Bu bo'lsa, qizlar, интимный гигиена uchun. Buni ham hidi bomba ekan. Ham лечебный, ham sizga xushbo'y hid beradigan, интимный гигиена uchun mo'ljallangan intim gel. Bu krem bo'lsa, xuddi shular bilan bir xil hidga ega, qo'l va bo'yin uchun, badan uchun mo'ljallangan krem. Hidiga gap yo'q. Agarda заказ berib, sizlarga hidi yoqmasa, bemalol menga kelaverasizlar.